Tunlari uxlamay 5 kuni quchib, bolam yig'ladi deb uyg'onsam cho'chib, yurakda bir tuyg'u ketadi jo'shib. Onam, qadringizga endi yetyapman. Maktabdan biroz kech qolganda qizim, darvoza oldida miltirar ko'zim. Siz meni kutgandek xuddi men o'zim, onam, qadringizga endi yetyapman. Har gapni ko'ngliga olmagan onam, ranjitsak qovoqlar solmagan onam, ro'zg'or yumushidan tolmagan onam, onam, qadringizga endi yetyapman. Onam, ona bo'lish qanchalar qiyin, yoki bilmadikmi onalik sirin? Sizdagi sabrni nimalar deyin, onam, qadringizga endi yetyapman. Borsam ilinasiz olib qo'yib qand, to'rvamni to'ltirib berasiz albat. Bariga, onajon, onajon, rahmat, onam, qadringizga endi yetyapman. Men bor ilinaman, olaverasan, men bor ilinaman, hozir olaverasan. To'rvam to'ldi demay solaverasan, mandan so'ng javdirab qolaverasan, onam, qadringizga endi yetyapman. Biram sog'indimda ovozing, bolam, qo'ng'iroq qilasiz jonima onam. Menchi yashayapman bolam deb, bolam, onam, qadringizga endi yetyapman. Borib dardlarimni qilaman doston, xuddi onam uchun barisi oson. Hasratlar qaddini egdi-ku nodon, onam, qadringizga endi yetyapman. Gohida bemavrid og'ritib dilni, g'amu armonlarga to'ldirdik sizni. Kechiring, kechiring, onajon, biz o'g'il qizni, onam, qadringizga endi yetyapman. Qaniydi, ey do'stlar, o'lmasaydilar onam, axir u dardkashim, chin do'st, hamxonam, dunyoda ishongan bitta yagonam, onam, qadringizga endi yetyapman, onam, qadringizga keyin yetyapman.